Salom dostlar, sizler bilan Ostanha Family. Bugünkü dasturimizda Minor ve Green ortasidagi battle yana qoldirilishi mumkin. Çünkü Green o'zining kanalidan Minor bilan versus kutganlar bormi degan SMS'ni o'chirib tashladi. Minor ham so'nggi qilgan streamini o'chirib tashladi. Green'ni o'rganamiz degan streami hozir YouTube'da yo'q. Ko'pchilikning aytishi bo'yicha bu Green va Minor o'rtasidagi shunchaki hype, hech qanaqa versus bo'lmaydi. Green ham Minor ham o'z formasida emas, chunki ular ancha paytdan beri hech kim bilan raqobat qilishgani yo'q. Qolaversa Minor Doximga ham hech qanaqa javob qaytarmasligini, Doxim yozgan rep hech qanaqa javobga arzimasligi haqida gapirib o'tdi. So'nggi efirida Minor o'zining kanaliga post joyladi. Shu post tagida 200 mingta komment bo'lsa, battle kunini e'lon qilaman dedi. Uning muxlislari bu kommentariyani juda ham tezkorlik bilan bajarib qo'yishdi. Barchasi yolg'on, battle kuni aniqlanmoqda. Uzreb yangiliklari YouTube kanalida press konferensiya bo'lib o'tadi. Unda Green va Minor o'rtasidagi battle qachon bo'lishi va kuni soati hammasi aniq bo'ladi degan gaplar yuribdi. Bu qanchalik to'g'ri? Bugünkü bo'ladigan konferensiyada katta ehtimol bilan hakamlar kimligi e'lon qilinadi. Hakamlar safida Ems Shurik, Benazir, Hayot Erigirmuchni ko'ramiz deyilgan gaplar yuribdi. Bu mishmishlar qanchalik haqiqat, qanchalik yolg'onligi hozircha sir. Battle qanaqa tarzda bo'ladi? Face to face bo'ladimi yoki MP3 tarzidami? Bu hozircha aniq emas. Bugungi konferensiyada hammasi aniq qilib olinadi. Albatta, hammamiz bugun konferensiyani kutamiz va battle qachon bo'lishligini bilib olamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib, o'z fikringizni kommentariyada yozib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Har bitta videoni sizga yetib borishi uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Hammaga rahmat, e'tibor uchun.